Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana shu Sulton Ahmed masjidi bilan mana Ayo Sofiya. Mana shu o'rtasida dengiz tarafga qarab yursangizda, mana dengiz tarafga. Dengiz tarafga. Bu yerda terrasa bor ekan. Bepul. Sir qo'yib qo'yibdi, nima qo'yib qo'yibdi, vilka qo'yib qo'yibdi. Shularni ovqatlantirsa bo'lar ekan. Bepul ekan, hammasi bepul mana. Mana odamlar ovqatlantiryapti hammasi. Вид am четкий. Bu yoqda mana Sulton Ahmed. Mana bu yoqda Ayo Sofiya. Mana bu yoqda mana dengiz. Mana orqada ko'rinib turgan orollar Heybeli ada bilan Buyuk ada degan adalar. Ama Osiyo taraf. Osiyo taraf. Sog' bo'lasiz.